musulmonlardan uzr so'rayman, o'shani endi alaqa qilib bo'rasiz endi. Bu ovoz jo'natganim bilan bilmayman endi. Video qilib uzr so'rayman musulmonlardan, shu yerga men aytmoqchimanki, yaxshi musulmonlardan. Men aytgan, men urushayotgan terrorist musulmonlardan emas, odam o'ldirmoqchi bo'lgan. Yaxshi musulmonlar. Do'stlar, videoda oxirgacha hozir albatta ko'rasizlar. Undan oldin shu narsani eslatib o'tib ketishim kerak. Avvalambor kattakon rahmat videoda doim like bosadiganlarga, bosmaydiganlar uchun eslatib qo'yaman. Like bosganlar uchun kattakon yana bir bora rahmat. Xudo sizlardan rozi bo'lsin. Va bu videoda to'liq qismini, kechirim so'ragan video to'liq qismini Nasim Xolifni kanalida ko'rishingizlar mumkin. Albatta silkasini pastga yozib qoldiraman. Bu arada do'stlar, eslatib o'tib ketishim kerak, agar sizlarga green cardda kerak bo'ladigan bo'lsa, ushbu ekranda ko'rgan nomeringizga murojaat qilgan holatda, ya'ni menga murojaat qilsanglar, o'zim to'ldirib beraman. Marhamat. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bilasizlar, 2 kundan beri o'sha ateist bola, o'sha musulmonlarni xiroplagani deymanmi, so'kingani juda ham internetda jiddiy muhokamalarga aylandi. Ayniqsa meni kanalimda ham. Xo'p, juda ko'pchilik so'radi, topdingizmi u bolani? Nima bo'ldi? Bu bola kechirim so'radimi yoki u bola kaltak yedimi dedi. Bu bola haqida to'g'risini aytaman, o'zi bilan shaxsiy gaplashmadim, lekin surishtiruv ishlari bilan hamma yo'g'ini aniqladim. Ya'ni zo'r hamma yo'g'ini 100% aniqladim deya olmayman-u, lekin endi nima deydi, u yerdan bu yerdan eshitganlarimni sizlarga aytmoqchiman. Hozir buni o'zim ko'ryapti adashmasam, lekin men bilan aloqaga chiqmadi bu bola. Aytib o'tgandek, bu bolaga shaxsiy adovatim yo'q. Men buni boshqa videoda ham aytganman, buni hozir ham aytaman va albatta kechirim so'ragan sizlarga hozir qo'yib beraman. Faqat bu bola haqida ozgina ma'lumot bermoqchiman, ko'pchilik so'ragani uchun. O'zi ham hozir hayron eshitib turgan bo'lishi mumkin. Xo'p, bu bola aytdi o'zi, Andijondanman va Andijonning qishlog'idanman dedi. Endi Andijonning qayeridan boshqa ani bilmayman-u, lekin shu narsani ani bilaman. Bu bola через Rossiya, adashmayotgan bo'lsam, через Rossiya o'sha boshqa yerga chiqib ketgan. Qanday chiqib ketgan? Mana o'zi gapidan ham, masalan, suhbatidan ham bilishingiz mumkin. Har gapida men unaqa golubo'y emasman, men unaqa yo'q. Balki golubo'y emasdir, lekin aynan shuna qilib chet elga chiqib ketgan. Bilasizlar, mana Ukrainaga bo'ladimi, Yevropaga bo'ladimi, Amerika hududlariga bo'ladimi, kiryapsizlar hali. Asherda yashamoqchi bo'lib kirsanglar, suhbatga kelasizlar aeroport o'zida. Shunaqa imkoniyat bor. Ukrainada bor, Kanadada bor. Xo'p, kirib turib, ikkita yo'l bilan, masalan, ularni ishonchga kirishingiz mumkin. Masalan, ikkita gap bilan, masalan, ikki xil yo'li bor. Ya'ni u yerda o'tirmasdan deymizmi, propiska olishni imkoniyati bor. Qanaqa? Birinchisi, kiraslarda men ateistman yoki men xristianman. Prosta musulmon davlatida men yashayolmayapman. U yerda menga musulmonlar hayot bermayapti deb shu yo'nalish, shu yo'l bilan kirsanglar bo'ladi. Ya'ni o'sha davlatga doimiy yashash uchun, yoki xuddi shunaqa men o'zi golubo'yman yoki men erkaklarni yaxshi ko'raman yoki shunaqa lesbiyankaman, faqat nima deydi, meni O'zbekistonda yoki qaysi endi masalan Osiyo tarafda meni sig'dirishmayapti, menda qoladi, u yerda yashatmayapti deb o'sha sig'inma olishingiz mumkin. Xo'p, endi bu bola Norvegiyadanmi deb yolg'on gapirdi. Rostmi buni bilmadim. Xudo biladi albatta. Bu bola uchun bilmayman. Xudo bu bola, bilasizlar, Xudoga ishonmaydi. Nima demoqchiman? Bu bola ham o'zini o'sha golubo'y orqasiga urdiraptir bo'lib chet elga chiqqan. Hozir bu bola Tayvandami, Tailanddami shu tarafda, ya'ni Norvegiyadanman deb prosta quloq qilaman deyapti. O'sha Tailanddami, Tayvanddami, xullas o'sha tarafda, Osiyo. O'zi to'g'ri aytdim ekan birinchi videomda, bu bola Osiyoda deb. Aynan xuddi shunday o'sha yerda yashab yuribdi. Xo'p, mayli, bu mavzuni bir chekiga suraylik. Bu bola haqida aytdim, shaxsiy adovatim yo'q. Lekin kechirim so'radi. Mana videoda ham o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Musulmonlardan uzr so'rayman, o'shini endi alaqa qilib bo'rasiz endi. Bu ovoz jo'natganim bilan bilmayman endi. Video qilib uzr so'rayman musulmonlardan, shu yerga men aytmoqchimanki, yaxshi musulmonlardan. Men aytgan, men urushayotgan terrorist musulmonlardan emas, odam o'ldirmoqchi bo'lgan. Yaxshi musulmonlardan uzr so'rab qo'yaman, uzr so'rayman, so'rab qo'yish emas, abdushiy so'rayman. O'sha yaxshi musulmonlardan o'shini bir report qilib qo'yasiz senda. Hozir ovoz jo'natishdim deb o'ylab qolasan, yaxshi
yo'lga o'xshamayapti. Ahamiyat bergan bo'lsanglar, kechirim so'radida otdan tushyapti, egardan tushmayapti. O'shanda ham yomon musulmonlar ukam, bilaman men, juda ko'pchilik biladi. Sizga juda katta bosim bo'ldi. Negativ siz bon internetda aylandingiz. Hech bo'lmasa o'zingizni joningiz uchun bir qator sal pastroq kelib, u tepadan emas, pastroq kelib hammadan obshiy uzr so'rab qo'yaring, yana gapni cho'zmasdan terrorist, meralist kerak emas. Sizga hozir bu narsa kerak emas. Ko'ryapsiz, sizga nisbatan toshlar kelyapti. O'zingizni zashtat qilishingiz kerak. O'zingizni o'ylamasangiz ham ota-onangizni boshqa. Bu narsa agar jiddiy bo'lib ketadigan bo'lsa, O'zbekiston hududida sizning keyin kelajagingizga ham ta'siri bor bu narsani. Hozirizga ham albatta ta'siri bo'ladi. O'shaning uchun mana uzr so'rayapsiz, anaqa manaqa, ya'ni osmonni una kerak emas. Unaqa uzringizni to'g'risi boshqangizga tiqib oling. Haligi har doim urdirib yuradigan yeringizga tiqib oling unaqa uzringizni. Uzr so'raydigan bo'lsangiz musulmonlardan odamga o'xshab chiroyli uzr so'rang. Sababi aytib o'tganimdek, o'zingizga bu narsadan juda yomon ta'siri bor. Xo'p, do'stlar, o'zingizlar ko'rdinglar, bu narsani uzatishni menimcha kerak yo'q. Videoda uzr so'raganini ham ko'rdinglar. Qo'limdan kelgancha surishtirib oldim. Jiddiy olmayapman yana ham. Qo'limdan kelgancha u yerdan bu yerdan eshitgan ham aytdim sizlarga. O'sha qanday yo'llar bilan chiqib ketgan, yana bo'lsa biznesmenman, boshqa deyotganiga bir sizlarga urg'u solib qo'ydim. Ha, bu arada ko'rdinglar, boshqalar bilan ham SMS'lashdi. Shaxsan o'zim nomerini topolmadim. Ya'ni to'g'rirog'i so'ramadim nomerini. Bilmadim, balki men ham ashashi, yana shunaqa suhbat bo'lasiz, o'zingizlar ko'ryapsizlar, jahon osmondalik uchun balki gaplasha olmagan bo'lasiz. Xullas, sizlar qiziqqan narsa, sizlar kerakli bo'lgan narsalar shu yergacha edi. Shu yergacha sizlarga elimdan kelgancha, qo'limdan kelgancha surishtirishga harakat qildim. Albatta video yoqdi degan umiddaman. Xudo xolasa keyingi videolarda, ya'ni tez orada ko'rishguncha xayr deyman. Undan oldin avvalambor kattakon rahmat mana shahar gapi bilan Maksimadiyev oilasi yoki umuman YouTube'dagi obunachilar 100 mingdan oshdi. Juda ham xursandman. Bu narsani tasavvur qilish, tasvirlab berish o'zi bilinglar. 2 yil mehnat, albatta xudo xolasa yil oxirida bunga yarasha bir video qilish niyatidaman. Nima demoqchiman? Albatta like desinglardan chiqarmanglar, obuna bo'lishdi ham. Sababi zo'r, jiddiy, asosan yaxshi, qiziqarli videolar aynan meni kanalimda chiqadi. To'g'ri. Xo'p, keyingi videoda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Bye bye.